Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz. Assalomu alaykum original guruhini eng aziz insonlari, gruppadoshlari va hozir kunga qadar sodiq bo'lgan original guruhini haqiqiy muxlislari, ishqibozlari. Bugun tasodifan Koson tumani Guvalak qishlog'iga tashrif buyurib, original guruhini admini hisoblamiz. Erkin akamiz bilan bugun to'yda ko'rishib qoldik. Erkin aka, gapingizlar qanaqa? Xudo xolasa, yangiliklar qanaqa bo'lyapti? Original guruhini demak ki siz mana Telegramda o'zingizni tasavvuringiz bilan guruh ochdingiz. Albatta original rahmatli Doron akamizni nomlari o'chmasligi uchun ushbu guruhni hozir siz tashkilot sifatida adminisiz. O'sha Doron akaning ijodlarini yoritib boryapsiz. Xullas saraton guruhini ijodlarini, alizod guruhini ijodlarini, xullas originalni sevadigan insonlarni chiroyli gruppa desam xato qilmagan bo'lar. Xudo xohlasa yana nima yangiliklar kutib turibsiz? Xudo xohlasa yangiliklar oldinda. Ha, yangiliklar oldinda. Kuzatib borishsin, bu yangilikda bo'laveradi. Yangiliklar ko'p. Xudo xohlasa yangiliklar juda zo'r bo'ladi. Azizlarimiz, original guruhni a'zolari hamdagi gruppadoshlari. Guruhdan aslo chiqib ketmanglar. Balki original guruhini sevadigan insonlarni guruhlarga taklif qiling. Chunki bu guruh Qashqadaryoning eng yagona guruhidir. Xullas bizni kuzatayotganlarga, bizni tinglayotganlarga, bizni maroq bilan tomosha qilayotganlarga aloqa kayfiyat yor bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Ustozimiz Davron akamizni ijodlarini xalqqa, ellarga, o'zga yurtlarga tanishtirishda Erkin akamizga hamisha Allohdan sabrni, kuch-quvvatni tilab qolaman. Rahmat, salomat bo'linglar. Sabr bo'lsin.